Men tug'ildim baxt so'roqlab, pop degan gul shoxida. Toliyim kuldi charoqlab yaxshilar dargohida, soy bo'yida o'sdi qaddim, poyga o'ynab sel bilan, bo'lsa darding teng ko'tardim, bag'ri daryo el bilan, hazrati bobim mening, qalbi oftobim mening. Bolga aylangay bo'lib gul, senda o'sgan g'unchalar, yurtni obod ko'rsa ko'ngil, jo'shmasmin ismi shunchalar. Xoh balandir, xohi pastdir, burjimiz yulduzlari, bu bobom olgan nafasdir, bu otamning izlari. Sen aziz popim mening, qalbi oftobim mening. Bo'lmagay xor hokimiz, qayda bo'lsak hamki do'stlar, shu chaman yaprog'imiz, sozladim soz menga hamroz. Bulbulim qumri bilan, rozi bo'l aylay sarafroz, husni yor umrim bilan, hazrati bobim mening, qalbi oftobim mening. Navqiron popim mening, qalbi oftobim mening. Yaxshi do'stim bir nafasdan ol Namangan bog'ida. Suv so'rab borsang berurlar bol Namangan bog'ida. Go'zal Farg'ona vodiysining gavhar shaharlaridan biri Namanganni bejizga gullar shahri deyishmaydi. Gul bor joyda go'zallik bor. Ijod va ilhom bor. Shu boisdan Namangan qadimdan ko'pdan ko'p iste'dod egalarining parvoziga qanot bergan shukuhli bir makon hisoblanadi. Bu ko'hna yurtdan Mahdumi Azam Kosoni, Boborahim Mashrab, Fazli, Nodim Namangoni, Isxoxon Ibrat, Muhammad Sharif Sufizoda singari shoir va ma'rifatparvarlar yetishib chiqqan. Bunday ulug' zotlar safida zamonaviy o'zbek adabiyoti namoyandalaridan biri, kamtarin va zahmatkash shoir Husniddin Sharipov o'ziga xos o'rin egallaydi. Otamni onalari, Turonoy buvimiz eslagan edilar. Şu ağır, uzağı bir zamanlarda, otamız yaş bala bugün bir vaxtlarda, yağmurlik tün, küçük bir hücrede, tohu desuyağını işleti etken bir vaxtlarda, otamız şiir ayta başlayken ekerler. Bir de sadda, beğubar satırlarını etken ekerler. Şu ilk şiiri satırlar bulsa gerek. Olga bakıp, maktabda memnun. O'qiymiz, o'qiymiz, o'qiymiz. So'ng xalqimni yasantirmoq uchun to'qiymiz, to'qiymiz, to'qiymiz. Barakalla. Atoqli shoir Husniddin Sharipov 1933 yil 10 fevral kuni Pop shahrida tug'ildi. Viloyat markazi Namanganda o'sib ulg'aydi. Otasi Sultan Nazirov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan o'qituvchi. Onasi Turg'unay Xo'jayeva ham muallima bo'lgan. Murg'akligidan hayotning alg'ov dalg'ovlariga duch kelgan shoir, ta'sirchan va zirak bo'lib o'sdi. O'ksik ko'ngli so'z sehriga oshufta bo'ldi. Shu boisdanmi bo'sh qoldi deguncha qo'liga kitob olardi. Kitobga bo'lgan muhabbat yosh Husniddin qalbida adabiyotga, she'riyatga havas uyg'otdi. Uning ilk yozgan she'ri Komil Yashinning Nurxon dramasidagi Qodirning Nurxonga aytadigan ariyasidan ta'sirlanish natijasida qog'ozga tushgandi. Keyinchalik uning maktab devoriy gazetasida, tuman va viloyat gazetalarida chop etilgan she'riy mashqlari o'zbek she'riyatiga yangi, iste'dodli, o'ziga xos ovozga ega shoirning kirib kelayotganidan darak bergan. 50-chi yillarda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi mamlakatimizning eng katta madaniyat o'choqlaridan biri edi. O'sha paytda
muhtaram ustozlarimiz Oybek domla, G'afur G'ulom, boshqa shoir yozuvchilarimiz bor edi. Shuning uchun qachon yozuvchilar uyushmasida katta tadbir bo'ladigan bo'lsa, biz albatta borardik va bu ustozlarni ko'rardik. Va mana shu yig'inlardan katta bir taassurot bilan chiqib ketayotganimiz edi. O'zimizga tengdosh boshqa viloyatlardan kelgan yosh shoirlar bilan tanishib, ular bilan do'stlashib yurardik. Kunlarning birida yozuvchilar uyushmasida bo'lgan tadbirdan keyin biz Husnuddin Sharif bilan birga suhbatlashib ketdik. Shunda men Husnuddin Sharifni Namanganda o'rmonchilik bilan bog'liq bo'lgan Qishloq xo'jalik institutini fakultetini tugatganligini bildim. Oradan ko'p o'tmasdan Namanganga ketdi. U yerda 1 yil yarim yil Qishloq xo'jalik bo'yicha o'rmonchilik bo'yicha ishlagandan keyin baribir adabiyot degan magnet, adabiyot degan ohangrabo yana uni o'zini bag'riga tortib oldi. Keyin ko'p o'tmasdan Nihol degan birinchi she'rlar to'plami chiqdi. Qaysi kuni Qizil O'zbekiston gazetasida adabiy sahifa chiqdi. Unda yosh shoirlardan Husniddin Sharipovning Iroda degan she'ri bosilib chiqdi. She'rda qum bo'roni tasvir etiladi. Kimdir bunaqa hodisani halokat deb hisoblar. Ammo shoirning o'zidek yosh bir geolog o'zi bu yerlarga bugun erta boshlab keladigan hayotni o'ylab, halokatli bo'ron ostida jilmayadi. Men so'zimni nima bilan boshlagan bo'lsam, o'sha bilan tamomlayman. Biz adabiyotga yo'l axtarganda bunday she'r yoza olmas edik. Bunday yozishni tasavvur qilish ham qiyin edi. Adabiy jamoatchilik orasida tez tanila boshlagan Husniddin Sharipov 1956 yili viloyatning Namangan haqiqati gazetasiga taklif etiladi. Avvaliga adabiy xodim, so'ngroq mas'ul kotib bo'lib ishlaydi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining O'zbekiston madaniyati gazetasida adabiy kotiblik qila boshlagach, Toshkentga ko'chib keldi. Toshkentda oldin Respublika gazetalarida ishladi. Keyin yozuvchilar uyushmasida uzoq yillar adabiy maslahatchi bo'lib ishladi. Shu paytda biz Husniddin Sharipovni deyarli har kuni, har hafta ko'rishar edik. Husniddin Sharipov Toshkentga kelib, adabiyotda anchagina faolligini kuchaytirib yubordi. G'afur G'ulom ham, boshqa shoirlar ham o'zlarini adabiy tanqidiy maqolalarida Husniddin Sharipovni nihol to'plamiga nihoyatda katta baho berishdi. Darhaqiqat, Husniddin Sharipov 1962 yildan boshlab uzoq muddat Sharq yulduzi jurnalining she'riyat bo'limiga mudirlik qildi. Tahririyat a'zosi bo'ldi. 1984 yildan boshlab adabiy maslahatchi sifatida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining tarjima va dramaturgiya bo'yicha ishlarini olib bordi. Shoirlar bor, juda bir baland she'riyat, juda bir muhtasham she'riyat. Lekin gohida ularni she'riyati xalqni qalbidan, xalqni ruhidan uzilib qolgandek tuyuladi. Shoirlar bor, ruhi bilan, ko'ngli bilan, borlig'i bilan, orzu umidlari bilan, armonlari bilan xalqni ko'ngliga juda yaqin. Men o'ylayman, ustoz Husniddin Sharipovni she'riyati ham, shaxsi ham, ko'ngli ham mana shu bir ikkinchi toifaga mansub edi. Shuning uchun xalqimiz tomonidan bu she'riyat nihoyatda bir qadrlanadi. Negaki bu so'zlar xalqning qalbiga tutash, shu xalqning so'zidek xoksor, shu xalqning o'zidek samimiy, shu xalqning o'zidek istarali, shu xalqning o'zidek o'sha bug'doyrang, bug'doy ta'mli so'zlar bo'ladi. Bilmadim gulzor mikin ul yoki changal zor mikin bo'lsa ham yantoq avaylab lola etmog'im kerak. Kimni oftob etsa e'zoz, kimni etgay jizg'anak, senga oftob etsa orzu, menga tuprog'im kerak. Tashnalar mevamni o'ylab roziman tosh otsalar, soya parvarlarga balkim toza yaprog'im kerak. 60-chi yillarga kelganda she'riyatimizda yangicha bir o'zgarishlar paydo bo'ldi.
ijodkorlarimiz. Bahol qudrat inson ongiga, psixologiyasiga, xalq hayotiga kirib borishga harakat qila boshladilar. Ana shu shoirlarning safida g'oyatda mehnatkash, zahmatkash, tabiatan kamsuqum, qanoatli ijodkorlardan biri shubhasiz Suddin Sharipovdir. Biz Suddin Sharipovni o'sha yillarda she'riyatimizning eng peshqadam vakillardan biri deb e'tirof etganmiz. O'zbekistonda adabiyot sohasida yosh talantli shoirlar, adiblar safi qalinlashdi. Shoirlar o'zbek barmoq vaznida yozib, xalq yuragiga yaqin, xalq tilidagi orzu va shodliklarni kuylagan samimiy qo'shiqlar, dostonlar yaratmoqdalar. Mana talantli shoir Husniddin Sharipov she'rlari, samimiy hislarga boy, nozik lirikasi go'zal, xayol dunyosi keng. Uning quyoshga oshiqman dostoni bu aytgan gaplarimning dalilidir. Yuriy Gagarin kosmosga chiqqan, kosmos katta koinotni zabt etilgan, odamzotda boshqacha o'zgarish, yangi bir uyg'onish payti. Shundan ilhomlanib, o'zini bo'yib quyoshga oshiqman degan doston yozdi. Bu nihoyatda o'sha paytda katta g'oyalar bilan ifodalangan. Xuddi shunga o'xshagan dostonni Suddin bilan barobar bo'lsa kerak O'lja Sulaymonov yozgandi. Poklonisi Jamila degan achamonlar nomida. Bir tomondan O'lja Sulaymonov Qozog'istonda, bir tomondan Husniddin Sharipov O'zbekistonda kosmosni zabt etish bilan bog'liq katta mavzuni o'zining she'riyatiga olib kirdi. Quyoshga oshiq shoir o'tgan asrning 70-chi yillariga kelib, yirik dostonnavi sifatida taniladi. Uning Sotvoldidan salom, Birinchi dovon, Bog' ko'cha bolalari, Izma-iz, Tanovar, Shoir haqida, Yashamoq kerak, Quyoshga oshiqman, Nur yo'li kabi dostonlari o'quvchilar e'tiborini o'ziga tortgan edi. Bu yo'nalishda katta tajriba to'plagan shoir 1972 yilda Bir savol nomli she'riy romanini yozib tugatadi va o'quvchilar e'tiboriga havola etadi. Ammo bu asar bir guruh ijodkorlar tomonidan qattiq tanqid ostiga olinadi. Uning lirikasidagi hissiyotlar shubha ostida qoladi. Masalan, Yozuvchilar Sayozining majlislarida nafaqat uning dostonnavislik mahorati, balki lirik she'rlariga nisbatan ham xurujlar boshlanadi. Bu yo'nalishda bir qator buyurtma maqolalar uyushtirilib, chop etiladi. Ushbu rejali asosda tayyorlangan xuruj shoirni qattiq istirobga soladi va sog'lig'iga ta'sir qiladi. Husniddin Sharipov bunchalik munosabatni kutmagani uchun Husniddin Sharipov ancha og'ir qoldi. Anchagina u qalamini xuddi uchi singandek his eta boshladi. Bu she'riy romanni munozaralari davom etayotgan bir paytda odamni menimcha ko'ngillari tegan bo'lishi mumkin ba'zi narsa, og'rigan bo'lish ehtimoli yo'q emas. Talabalik yillarim esimda bor. Adamlar bilan nashriyot tomonga ketayotganimizda o'sha adamlarni asarlarini tanqid qilgan ijodkorlardan biri ko'chada uchrashib qolib, Husniddin, uzr so'ramoqchi edim. O'sha paytlarda bir tanqid qiluvdim shu asaringni deb aytdilar. Adamlar ham u kishini hurmatlarini joyiga qo'yib, salom alik, sihat salomatligini so'ragandan keyin, domla ustoz, o'sha paytda yozma falon jurnalda chiqargan edingiz. Fikringiz, hozirgi fikringiz bunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha jurnalni yozma ravishda bersangiz, menimcha to'g'ri bo'lardi, yo'q, deb javob bergandilar shu kishiga. Dumingni likillatasan, olg'a ketasan. Dumingni likillatasan, olg'a ketasan. Bu she'rni qarang endi, haqiqatan baliq falsafasini qarang. Bu birinchida hayotga to'g'ri keladi. Hayot baliq dumini likillatib suzadi, oldingami, yongami, to'g'rigami, orqagami, faqat shu yo'l bilan.
Lekin şair şu balık hakkında gapirayotgani yo'q bo'ldi. İnsan hakkında gapiryapti. Bunda ham yumor bor, ham hayotiylik bor, ham chuqur ma'no bor, falsafa bor. Juda katta bir mazmun bor. Usnaga hech qachon she'riyatni to'qimas edi. She'rni to'qimas edi. Tasavvur yo'sinida, taassurot yo'sinida. Mana bu nimasida ruhiyatidagi ta'sirotga aylantirib berar edi. Ko'pgina iste'dod egalari singari Husniddin Sharipov faqat she'r va dostonlar yozish bilan cheklanib qolmadi. U drama, komediyalar yozish bobida ham o'zini sinab ko'rdi va katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Husniddin Sharipov qalamiga mansub Seni sevaman, Afsona, Chollar va kampirlar, Yor istab, Ota o'g'li kabi pyesalari poytaxt va viloyat teatrlarida sahnalashtirildi. Asar menga yoqdi. Ota o'g'li edi. İçidagi mikr, muhabbat, e'tiqod, sochmaganda, o'zimiz urf-odatlarimiz, ichiga yarasha qarama-qarshiliklar, hamma ziddiyatlar, hammasi menga yoqdi, ma'qul bo'ldi. Bu mana birinchi spektaklim shu juda chiroyli motivlari bor edi. Juda shu o'sha ashulalar xalqning chekri bor edi. Qayga borsam, sochmaganda dilbar naqadar oramijon degan kuyni menga tushardi. Demak, spektakl ta'sir qilgan ekanki, shu bitta qator so'z qolib ketdi xalq ichida. Bu 2-3 yil o'ynaldi. 65, 66, 68 yil o'ynadik bu spektakl. Keyin Samarqandga boruvdim. Samarqandda Jo'ram Mahmudov Afsona degan asarlarni qo'yayotgan ekan. Bu 3-chi asarlari. Husniddin Sharipovning sahna asarlarida shu Namanganni odamlari bilan muloqot qilganday. Hatto bir muhokamada shu ba'zi bir sheva elementlari borligini ayrim adabiyotshunoslar tanqid ostiga olishgan. Aslida sheva ham o'ziga xos bir ma'lum funksiyani bajaradi. O'sha yerni shu odamlarni galereyasini olib kirishda, masalan, Namanganni o'sha mutti shevasi ishlatilgan o'rinlar bo'lardi. Tinib tinchimas shoir badiiy tarjima sohasida ham samarali mehnat qildi. U Ivan Turgenev, Jean de La Fontaine, Old Whitman, Vladimir Mayakovskiy, Bertolt Brecht, Pablo Neruda she'rlarini o'zbekchaga o'girgan bo'lsa, uning o'sha Sotvoldidan salom, Eng aziz kabi kitoblari Moskva va Toshkent nashriyotlarida rus tilida ko'p nusxalarda chop etildi. She'rlari urdu, polyak, turk va qolaversa barcha qo'shni qardoshlarimiz tillariga tarjima qilindi. Husniddin Sharipov tarjimonlik mahoratining asosiy qirralaridan biri shunday ediki, u har bir so'zni, har bir ifodani o'zbekcha nusxasini, o'zbekcha ekvivalentini topishga harakat qilardi va topardi. U ko'proq viloyatlarda yurgan uchun adabiy tilga ba'zan kirmay qolgan. Yoki bo'lmasa unutilgan bir qancha so'z ifodalarini mana shu tufayli, o'zining tarjimalari tufayli o'zbek adabiy tiliga olib kirgan. Va shu yo'l bilan ham o'zbek adabiy tilini boyishiga o'zining katta hissasini qo'shgan. Shoirni albatta yaratgan she'rlari haqida, dostonlari haqida, sahna asarlari haqida juda ko'p gapirishimiz mumkin. Lekin men mana shu o'rinda shoirni yana bir xalqqa sevimli qilgan jihatlaridan biri bu uning she'riyatidagi musiqiylik haqida. Uning she'riyatidagi o'sha qo'shiqlarga aylangan bir satrlar haqida ham to'xtalib o'tkim kelardi. Shoirlarimiz ichida men birinchi shoir mana shu Husniddin akani bilaman. Notalarni juda ham yaxshi biladi. Musiqa saboqiga ega inson. Hozir agar notani yozib bersangiz, notalarga ham shunday bir mukammal asarlar yozish qobiliyatiga ega inson. Meni qo'limga ham bir ajoyib bir she'r tushib qolgandi. Bu iftixor. O'zbekistonni 3 ta katta simvolini bitta joyda shunday go'zal qilib olib kelib bergan. Tinchlik va baxt tillaridagi ardog'imiz.
oddiy ijodkor sifatida aytamanki, mana shu Husniddin aka Sharipov ijodlarida bir o'xshamas, ba'zi birlariga o'xshamas tomonlari bordi. Juda ham bir teran ham sho'x chang. Sog'intirding gul yuzni yor, yovsiz keling yo men boray. Sog'indim ko'p gul yuzni yor, yovsiz keling yo men boray. Yozgan payandozim bahor, yovsiz keling yo men boray. Yozgan payandozim bahor, yovsiz keling yo men boray. Tabiatan bag'ri keng inson bo'lgan Husniddin Sharipovning qalbi hamisha jo'shib sho'x shodonlikka moyil bo'lgan. Shoir kirgan davrada gap qiziydi. Teshi tekmagan iboralar yart etib paydo bo'ladi. Suyukli shoir shaxmat ishqibozi bo'lgan va shaxmatni yaxshigina tushunar ekan. Aytishlaricha uning ko'ngil yetar oshna og'aynilar bilan qosh qorayguncha obdon shaxmat surgan vaqtlari ko'p bo'lgan ekan. Endi do'stlar, bitta-bitta pivo ichsak ham bo'lar. Pivo ichish san'atini u kishidan o'rganish kerak. U kishi pivoni olib, sekin qilib ochardi probkasini. Maqomi bilan qo'yardi u kishi. Juda chiroy, yarim unaqa fujer ushlab, quyib qo'ygandan keyin qo'yib tomosha qilib, olib hidlab ko'rardilar qo'limda. İki tamçı, üç tamçı içkenden ki mazası bilgenden ki yiyin içerdi. O kişi bitti, foja içkünce biz torta pivi içerdik. O satıl aldı, sözü ağı, davrığı ge yaraşa. Moylav koygan bolsa da o karım aptı zarraça. Muştu vazmın, goya gurzu, küptü derya köprigi. Taşını teşip taşlar kozu, tosmasagar kiprigi. Ağı dedim sözünü halı. Ammo yayrar qulog'im, zaharli so'z kuy singari oqar edi muloyim. Bizlar kirdik shuncha yoshga, baland uchmas qari qush, daraxt kesib sarjinlashga xohish bor-ku qani kuch. Albatta, Husniddin Sharipovni fazilatlari haqida gapirganda, men ustozni yana bir jihatiga alohida bir e'tibor qaratilishini istardim. Bu ustozlik darajasi, bu ustozlik maqomi. Namangandan tortib, Andijondan tortib, Farg'onadan tortib, respublikaning barcha viloyatlarida bugun adabiyotimizda o'zini o'rnini topgan qanchadan qancha shoirlar bor. Hatto ularni oxirigacha ijodda bo'ldilar. Haqiqatda ijodda bo'ldilar. Mana shu nimani bolalarga hammasini sindirganlar. Hatto nabiralargacha ham. Mana mana shunday kitoblar borim, boshqa borman, hammasini o'qib bilan. Domla shunaqangi bag'ri keng inson edilarki, shogirdlari juda ko'p bo'lgan. Chilonzarda o'yimizda har kun, kunda-kun ora 2-ta, 3-ta shogirdlar bo'lardi o'yda. De, ularga kelgan nimasini, papkasini qutlab kelishadi, ishlarini bitirib, yozdirib, hatto kerak bo'lsa o'zlari gapirib turib, yozdirib berib, xursand qilib chiqarib yubordilar ularni hammasini. Bolajon va Dilbar inson Husniddin Sharipov oilani muqaddas deb bildi va umrining oxirigacha shu aqidasiga sodiq qoldi. Turmush o'rtog'i bilan 60 yilga yaqin ahil, inoq umr guzaronlik qilgan shoir xalqimizga, jamiyatimizga munosib farzandlar tarbiyaladi va g'amxo'r ota, mehribon oila boshlig'i sifatida el nazariga tushdi. Rahbarxon xuddi nomini olib shu bizni o'yi to'ldirish uchun izlab topilganday bo'ldi. Kunlarning birida mana eng yaqin do'stim Qozog'jon degan yigit birga texnikumda o'qiganmiz, birga institutda o'qib bitirganmiz. Idoraga kirib keldi-yu stolni taraq qilib urib, "Voy, san faqat sekretar bo'lib o'tib ketaverasanmi yo oila ham qurmoqchimisan?" Men boshim og'rib turgan edi. Qizlar bor ekanmi hali ham deb so'rasam, bitta qopdi.
şu bitti kaptı, faydalanıp kalsan yaman bulmasıdı, dedi hazırlaşım. Borsam iki çekkede iki de ben tadım eden kızlar okuyun, ortada ben şu kızım kalktı. Uşa baytayım, kuttu ben şuna kaçır o aile gidi. Uşandan beri bana 53, 54 yıl ortam olalım. Farzandlar için mukaddes bugün bir köçede turumuz. Bu Namangan şehrinin merkezde yerleşken Telman köçe deyiladi. Bana şu köçede benim otamın yaşlıkları, bolalik yılları, o'smirlik yılları o'tgan. Biz yaşlıkta, tatil vaqtida bana şu yerde o'z tatilimizni o'tkazardik. Ve bugün bu köçe benim otamın simoları bilan bağlı bo'lganim uchun nihoyatda qadrli ve muqaddas hisoblanadi. Shu yerga tashrif buyurdik. Mana shu yerda bitta soat osilib turardi. Shu soatda menga kelsa yeydi deb non qo'yib qo'yardi. O'sha yerda kelishim ham ana noning turibdi o'g'lim oldi deganda men shu yerda osib qo'yardim. Yollar qondirmagay ko'zimga g'aflat, yillar qila olmas yuragimni g'ash. Hayot sahnasida yashamoq san'at, undan ham nozikdir san'atda yashash. Bu kaftdek sahnadan shod o'tmoq darkor, cho'qqiga chiqqandek odim va odim. Men o'z hayotimdan roziman ming bor, lekin razı mikin menden hayatım? Hayotda ham, ijodda ham, Hazrat Alisher Navoiy ta'riflaganlaridek, o'zi poku, so'zi poku, dili pok bo'lgan ardoqli shoir ibratli va mazmunli hayot yo'lini bosib o'tdi. Adabiyotni qismat deb bildi. So'zga xiyonat qilmadi. Tarix hamisha bunday benazir zotlarga o'zining yuksak bahosini beradi. O'zbek adabiyoti va san'ati sohasidagi xizmatlari uchun 2012-yil Husniddin Sharipov O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan O'zbekiston xalq shoiri unvoniga sazovor bo'ldi. Shoir tug'ilgan yurt go'zal Namanganda uning biyusti qad rostladi. Vatan ko'p asrlar, kurashlar hamda noma'lum dehqonlar ijodi erur. Uni yuksaltirmiş yorug' olamda Hazrat Navoiylar baxsh etgan g'urur. Alanga tiliday beqaror hislar, sherga aylanganday nogoh ilhomdan vatan boshlanadi. Siz bilan bizlar avaylab asragan pokiza nomdan. Adabiyot tursa, so'z borganda adabiyotni bo'stonga qiyos qilishadi. Adabiyot bo'stoni, adabiyot gulistoni degan chiroyli iboralar. Men ham adabiyotni bo'stonga o'xshataman. Har bir yozuvchi mana shu bo'ston kirib, o'zini niholini ekadi. Ma'lum bir niholda yoki suv berilmaganligi uchun, yoki oftob ko'rmaganligi uchun o'smaydi. Lekin Husniddin Sharipov shunday niholni ekdiki, u bugun faqat bitta nihol emas. Husniddin Sharipovning har bir dostoni, har bir piyosasi, har bir qo'shig'ini o'zi niholdan bo'lib o'sib, katta bir bog'ga aylandi. Husniddin Sharipovning bu bo'stonidan xalqimiz bahramon bo'lishda davom etadi. Demak, Husniddin Sharipov o'z asarlari bilan bizning qalbimizda abadiy yashaydi. Umid bilan ekilgan, parvarish berilgan nihol
bir kun ulkan daraxtga aylanishi shubhasiz. Shoir Husniddin Sharipovning hayot yo'li ham ushbu haqiqatni yana bir bor isbotlaydi. Bugun ustoz ijodiga nazar tashlab, qadrdon she'rlarini o'qir ekanmiz. Shoir nomini ko'tarib yashayotgan she'rlari qaridagi uning vidosi, duolari va ezgu niyatlarini o'qqanday bo'lamiz. Yulduzlar bazmida yayrab bearmon, barkashga aylanib borgandek hilol. Evaramizga ham bo'lsin soyabon. Bugun biz zaminga o'tkazgan nihol.